IELTS'da bor yo'g'i bitta skillga yaxshi tayyorlanish orqali ham overall 7 yoki undan baland natijalarni qo'lga kiritish mumkin ekan. Bugun bunga bizda yaqqol misol bor. O'quvchimiz Odiljon Choriyev yaqinda IELTS'da 7 natijani qo'lga kiritdilar. Sectionlarga kelsak, speakingdan 6, writingdan 6.5, listeningdan 7.5 va readingdan esa 8.5 natijani qo'lga kiritdilar. Odiljon, imtihon taassurotlari qanday bo'ldi? Speaking, listening, ayniqsa reading qanday o'tdi? Imtihon ancha yaxshi o'tdi. Skillaga keladigan bo'lsak, aytganingizdek, speakingda 6, eng past skillim shu edi. Bunga sabab examda face to face speaking bo'lgani uchun sal hayajon bo'ldi. Aytganingizdek, eng baland skillim bu reading, 8.5 kutilganidek. O'zi practice davomida ham ancha yaxshi chiqardi shu skillda ballarim. Imtihon yaxshi bo'ldi, ayniqsa resultni ko'rgandan keyin kayfiyat ancha yaxshi bo'ldi, xolos, hammasi zo'r. Albatta, rezultingiz bizni ham xursand qildi va yangi imtihon topshirayotganlarga qanday maslahatlar berasiz? Agar kandidatlarda egzamin yaqin bo'lsa va rezultatlari past chiqayotgan bo'lsa, baland chiqayotgan skilllarini yanada kuchaytirishni maslahat beraman. Bu orqali ham ular ancha yaxshi natijalarni qo'lga kiritishi mumkin. Sizga rahmat va kelgusida sizdan yanada yaxshi natijalarni kutib qolamiz.